Yerlar haliyam o'zgarmabdi. O'sha gerdaygan maqtanchoq tog'lar. O'sha скучный g'aflat odamlar. Nimaga g'aflat bo'larkan? Ну, потому что. Mana, masalan, sen qish bo'yi nima qilding? Uyqusirab chiqqansan. Boshqalar ham shunday. А между прочим, dunyoda senga to'xtab tushunga kirmagan ishlar.